Tak, ana endi mana bu yerdan ehtiyot bo'lib o'taman. Tepadan qarab o'tish kerak. Tak, sekin va o'tib oldim. Ajoyib, yaxshi. Hammaga salom do'stlar. Men ismim Morgan va yangi videoga xush kelibsiz. Bilasizlarmi, men nima qildim? O'zimga pochta o'rnatdim. Bu degani endi hamma narsani uyimga buyurtma qilishim mumkin. Ortiqcha pullarsiz. Bu juda ham muhim edi. Shuning uchun ham shaharga borib оформление qilishga to'g'ri. Tak, stop do'stlar. Men allaqachon zakaz qilganim narsa nimaga kelmabdi? Men o'zimizning yonimizdagi do'kondan ikkita baliq konservasini zakaz qilganim, lekin kelmabdi. Mayli, hozir yoniga boramizda so'rab kelamiz. Balki topolmaganlar adresini. Jitel do'konchi. Ey, qanisan? Nimaga eshik yopiq? Ko'rinmayapti yoki ochiq-ku eshik. Hoy, bir necha daqiqaga chiqqandirda, mayli, keyinroq yoniga kelaman. Xullas do'stlar, bugun biz qilishimiz kerak bo'lgan ishlar umuman yo'q, chunki bugun dam olish kuni. Do'stlar, qishloqda dushanba kunlari hech kim ishlamaydi. Nimaga desangiz, bu juda ham uzoq hikoya, lekin dushanba kuni bizni mer tug'ilgan ekan, shuning uchun ham dushanba kunlari bayram biz uchun. Dam olamiz, ish qilmaymiz, lekin merni tushunursiz nima? Xabar yozishibdi-ku, tak, mer yozgan ekan. Fermaga qachon qaraysan deb. Yo'q, axir shaharga ketgandan keyin ferma qolib ketganda, yakshanba kuni ketgan bo'lsam, bizda yakshanba kuni axir dam emas edi. Bu qishloqda adashib qolaman. Yakshanba kuni ishlaymiz, dushanba kuni dam olamiz, seshanba kuni umuman ishlash mumkin emas. Nima uchun desangiz, tekshiruv keladi. Har seshanba tekshiruv kelgani uchun umuman fermalarga tegish mumkin emas. Tekshiruvchilar kelib ko'rib ketish uchun qanchalik bizda zo'r ekinlar o'sib chiqayotganini. Shuning uchun ham mana takbirlarni terib olamiz va qaytib ekib chiqishimiz kerak. Yaxshi, lekin yomon bo'ldi, telefonim qolib ketganda merga yozib yuborar edim. Afsuski, men hozir shahardaman va ish qila olmayman deb. Hozir shunchaki xabarlarimga javob bermayapti deb jahli chiqib o'tirgan bo'lsa kerak. Mayli, tak, bularni ekib bo'ldik. Endi esa qolganini ham sekin-asta ekib chiqamiz mehr bilan, chunki eng zo'r ekinlar bizning qishloqda bo'lishi shart. Ajoyib, hammasi tayyor. Buni qaranglar, qanchalik zo'r bo'ldi. Ideal огород. Xo'sh, endi esa bularni olib borib berish kerak, lekin nima uchun pochtam kelmaganini tushunmayapman. Axir men zakaz bergandim ikkita konservaga. Mayli, balki o'zi kelib olib ketar, endi shu yoqqa ham chiqayotamanmi degandirda, bo'lishi mumkin. Tak, salom janob mer. Salom, mana olib keldim. Nimaga yo'q bo'lib ketding? Men xullas uzoq hikoya, xullas shaharga borgandim pochta o'rnatish uchun, shunga ko'rmay qolibman xabarlaringizni, telefon qolib ketibdi uyda. Tushunarli. Maylim, ketaveraymi? Bo'ldimi? Jahlingiz chiqmadimi? Yo'q, jahlim chiqmadi. Pochta uchun shunday bo'lib qoldi. Tushundim. Mayli, bor ishingni qilaver. Rahmat. Menga aytgancha janob mer, pochta bizda o'zi aniq ishlaydimi? Qishloq ichida ishlaydi. Tomin ketdimi? Shunchaki men ikkita narsa zakaz qilgandim, kelmay qolibdi-da. Kelish kerak. Balki kechroq kelar. Bo'lishi mumkin. Mayli, men unda ketdim. Xayr, omad. Sizga ham omad. Aniq jahlingiz chiqmadi-ya? Yo'q. Ajoyib do'stlar, merning jahli chiqmagan bo'lsa bu yaxshi, chunki asabimizga tegmaydi. Mayli, o'zi eshitib qolmasin. Endi esa ketdik. Do'konchi keldimikin? Qayoqqa qoldi? Nima uchun mening mashinamni bir taraf yonib turibdi? Поворотник. Mayli. Balki provodkada simlar bilan muammo bordir, tekshirtirish kerak. Jitel, keldingmi? Keldim. Nima edi? Meni pochtamni olib borib bermadingmi? Qaysi pochtani? Baliqlarni. Olib borib berdim-ku. Ukang olib qoldi. Ukam? Qanaqangi ukam? Jitel ukang. Meni jitel ukam yo'q. Men odamman. Qanaqangi jitel ukam bo'lishi mumkin? Aqling joyidami? Yo'q, men berib yubordim. Meni ukam yo'q. Soqolli edi. Soqolli. Yo'q, jitel. Men hozirgina keldim shahardan. Men olganim yo'q. Ukang oldi deyapman-ku, sen aytganim yo'q. Tushunursan, meni ukam yo'q deyapman-ku. Bilmadim kim oldi unda. Mayli, hozir borib kameralarni tekshirib ko'raman, lekin tekshiraver. Qiziq, aldamayapsan-a? Aldaganim yo'q, nimaga aldayman? Seni qo'shnim-kusan. To'g'ri. Mayli. Tushunursan, meni ukam yo'q, akam yo'q. Meni faqat singlim bor, lekin u bir necha ming kilometr uzoqlikda, boshqa davlatda umuman. Qiziq, mayli, hozir kameralarni tekshiramiz. Tak, qani ko'raylikchi. Xo'sh, men yo'q vaqtimni tezlashtirib ko'ramiz. Do'stlar, mana jitel rostdan ham kelibdi va tak, kim bilandir gaplashyapti. Tushunursan, nima? Kamera ham bir tarafga qaramaydi-da. Xo'sh, ketib qoldi. Rostdan ham kimgadir bergan, lekin kimga? Meni ukam bo'lmasa axir. Tushunursan, tak, hozir borib so'rab kelamiz. Xo'sh. Jitel. Men videoni ko'rdim. Rostdan ham, lekin meni ukam yo'q. Nima rostdan ham? Sen olib borib bergansan, lekin meni ukam yo'q. Men berdim soqolli jitelga. Tushunursan.
Bu bilan gaplashishning foydasi yo'q. Ukam, men odamman do'stlar, meni jitel ukam bo'lishi mumkin emas. Tushunyapsizlarmi? Hattoki meni onam yoki dadam ham jitelni o'ziga boqib ola olmaydi. Umuman bo'lishi mumkin emas meni ukam jitel. Tak, na o'gay, na родной bo'lishi mumkin emas. Qanaqasiga? Tak, soat 11 bo'lyapti. Ham balki politsiya chaqiramiz, ha? Lekin nima deymiz? Meni uyimda qanaqadir jitel uka paydo bo'libdi. Uni faqatgina do'konchi ko'rdi deymanmi? Shunday deyishim mumkin, lekin yordam berisharmikin, ha? Ha, mayli, o'ylab ko'rish kerak, lekin politsiya chaqirsam, yordam berishlari mumkin. Mayli do'stlar, hozir ularga qo'ng'iroq qilaman. Tak, 911. Xo'sh, faqatgina bilmadim nima deyishni. Kamera yozuvlarini saqlab telefonga olib qo'yish kerak. Ofitser kelganda ko'rsataman. Nimaga ko'tarmayapti-ya? Chin ursin, qo'yib qo'yishdi-ku. Yo'q, endi nima qilaman? Bilmadim. Politsiya ham yordam bermasa kerak. Ha, mayli. Yana bir harakat qilib ko'raman hozir. Qo'ng'iroq qilishga. Tak, qani edi men narsalarimni mana bu yerga tashlaymiz va ozgina ovqat olish kerak. Qornimni to'qlab yana bir qo'ng'iroq qilib olaman. Tak, mikrovolnovkani ishga solamiz. Yaxshi. Hammasi pishdi. Desert uchun mana bu olmani olamiz. Kamera bu yoqqa, telefonim bu yoqqa hozir. Qornimni to'qlab olay, keyin esa ko'ramiz. Xo'sh, eshik yopilma, yopiq, sovuq kirmaydi. Chunki obed bo'lib qoldi do'stlar. Xo'sh. Kimdir keldi shekilli. Kim? Men politsiyachiman. Salom janob politsiyachi. Sizmi ukangiz paydo bo'lgan jiteldan? Ha, mana ko'ring. Oddiy xo'sh, bilmadim. Hozir qo'shningizni so'roq qilaman, maylimi? Ha. Mebellar o'zingiznikimi? O'zimniki. Yaxshi. Balki qo'shningizdir. Yo'q, qo'shnim bo'lishi mumkin emas. Tushunarli, aniqmi? Ha, aniq. Borib, meni o'sha do'konchi do'stimdan so'rashingiz mumkin. Mayli, o'shandan so'rayman. Davay. Bo'pti, ketdim. Da, ana u yerda uya. Xo'sh. Do'stlar, bo'ldi. Politsiyachi ketdi. Endi umid qilamizki, yordam bera oladi bizga va mana bu jitel ukamni topishimiz mumkin bo'ladi qo'shnilar ichidagi. Bu juda ham g'alati holat, chunki bilasizlarmi, men umuman uyimga hech kimni kiritmagan bo'lsam, ya'ni soqolli dedi. Men birorta ham soqolli jitelni bilmadim. Mayli, tak, hozir mashinani o'chirib qo'yish kerak va воротникlarning hammasi o'chdi. Hammasi o'chdi, bo'ldi. Yaxshi. Jin ursin, menga bularning hammasi yoqmayapti. Yuragim sezyapti, qandaydir g'alati narsa bo'lishi kerak. Qani boraylikchi, politsiyachilar nima qilishyapti ekan jitel bilan? Tak, jitel, politsiyachi keldingmi yoningga? Qaysi politsiyachi? Ofitser oddiy ko'k kiyimda. Yo'q, kelmadi. Jin ursin, ketib qolgan shekilli. Meni balki prank qilyapti deb o'ylagandir. Kimni? Bo'ldi. Jin ursin, bu ham tupoy. Kimni deydi? Kimni bo'lardi? Men jitel politsiyachini prank qilyapman deb o'ylagan. Anoro jitel politsiyachi, men uni prank qilyapman deb o'ylagan. Chunki tasavvur qilyapsizlarmi? Qanaqadir jitel soqolli uka paydo bo'ldi uyda. Juda ham ahmoqona eshitiladi. Hattoki videoni ham ko'rsatmabman-da. Hatto videoni ko'rganda ham nima derdi? Axir o'sha soqolli jitel tushib qolmagan bo'lsa kadrga. Bilmadim nima qilishimiz mumkin. Endi shunchaki dam olishimiz qoldi xolos. Bilmadim nima qilishni. Nima? Eshitdinglarmi? Tak, tushunmadim. Do'stlar, mashinani urishdimi? Temirni urgandek ovoz chiqdi, g'alati ovoz. Mayli, tak, buni olamiz va bo'ldi. Shunchaki fakel qilib olishimiz kerak, chunki juda ham g'alati ovoz chiqdi. Mayli, tak, bu yoqqa. Bu yoqqa hozir ko'mir paydo bo'lsin tezroq. Yo'q, menga yoqmayapti. Nahotki qishloqda yana mashina o'g'rilari paydo bo'lgan bo'lsa, mashinani o'g'irlab ketishmasin, shuning uchun ham yoritib qo'yishimiz kerak qishloqni. Ana qishloqning ichini emas, shunchaki o'zimizda uyimizda atrofimizda mana 4 ta fakel yetadi. Do'stlar, mana nakovalniyaning ovozi chiqqanday bo'ldi. Tak etgan temirni urgandek. Xo'sh, mana bu yoqqa va bo'ldi. Ajoyib. Endi hozir buni qo'yib chiqishimiz kerak. Bittasini uyning yoniga qo'yamiz, fakelni yaxshi yoriq bo'ldi. Endi esa uyning bu tarafiga, tak, qo'shnining yoniga baribir u yo'q endi va mana bu yerdagi yana bo'sh uyga ajoyib hamma joy yoriq bo'ldi. Endi uxlash albatta menga qiyin bo'ladi-da, mayli. Lekin rostdan do'stlar juda ham yoriq bo'lib ketdi uy. Buni qaranglar. Olib tashlashga to'g'ri keladi. Nima uchun bunchalik omadsiz kun bo'ldi-ya bugun? O'zi fakellarni qilib o'tiribman. Endi esa ularni olishimga to'g'ri keladi, chunki hamma yoq haddan ortiq yorug'. Mayli, tak. Buni ham olamiz va bo'ldi. Endi ichkariga kirishimiz stop do'stlar. Buni qaranglar, baribir ham uy qandaydir yorug'. His qilyapsizlarmi? Bunchalik yorug' bo'lmasligi kerak. Tushunmadim, qayerdan yorug' kelyapti? Aqlga sig'maydi. Nima? Bu nima bo'ldi? Nima uchun bu blok qarib yotib, nima hududagida yorug'lik manbai bordik. Xo'sh, qani plitani olib tashlaylikchi. Menga yoqmayapti bu do'stlar. Tak. Yo'q, rostini buni qaranglar. Oppoq tosh. Tak, tak, mana buni hozir tashlab ko'ramiz. O'zim ham shunday deb o'ylagandim. Bu yerda fake blok turibdi. Tagida nima bo'lishi mumkin hech kim bilmaydi, lekin tushishimiz kerak. Boshimga urilib. Tak. Salom. Sen emasmisan meni ertalab narsalarimni olgan ukam? Ha, menman.
Nima uchun bu ishni qilding? Nimaga? Yo-mayo, nima uchun sen meni uyimni tagiga kirib olding? Jichil, axir mana shu meni konservam. Aha, ochiq qolib ketgandim. Uzr, uka. Uka, aka deyishing kerak emasmidi meni? Ha. Tushunarsan, Jichil, bu yerdan ketmasang bo'lmaydi. Bu nimasi? Uzr, kechir, meni shunchaki xotinim haydab yuborgan. Xotining? Ha, men Kuznetsman. Kuznets, ha, temirchiman-da. Ha, shunaqa degan. Mana nima uchun temirchilik ovozi chiqqan ekanda? Ha. Nima qilamiz endi? Bilmasam meni haydama, iltimos. Tepaga uying yo'qmi? Yo'q. Nimaga? Aytdim-ku, haydab yuborishdi. Yomon bo'libdi. Nima qilamiz endi? Bilmasam. Ha, mayli, hozircha shu yerda turganing ma'qul, lekin keyin mendan ko'rasan. Bu yerdan ketmasang bo'lmaydi, Jichil. Ha, ketaman, faqat hozir emas-da. Ha, mayli, lekin qara, ishondim senga. Bo'lmasa haydab chiqaraman. Xo'p, konservani ham ola qol. Rahmat. Ha, do'stlar, aqldan olishi mumkin. Demak, shuncha vaqtdan beri meni uyim tagida mana bu Jichil yashab yurgan ekanda. Ha, mana kim meni posilkamni olib olgan ekan. Lekin hech qisi yo'q, do'stlar. Zato pochtamız ishlayapti ekan va menga olib kelishdi konservani.